Assalomu alaykum, Namangan taxta bozorini kuzatuvchilari. Bizga mana 11lik quruq strapilalarimiz keldi yangi. Shuni bir qator narxi bilan, taxtani holati bilan tanishtirib o'tamiz. Sizlar undan oldin kanalimiz rivoji uchun layk, подписка bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz taxta haqida to'liqroq ma'lumot berib o'tamiz. Mana, размер iga keladigan bo'lsa, размер i 11,3 ga, qalinligi 34 chiqadi, 34-35 chiqadi. Quruq, сухой, заводской. Чисто сосна, pixta, кедр aralashmagan. Xudo xohlasa, holatlari yaxshi. Tilinishlari ham chiroyli, bir tekisda, аккуратный tilingan. Горбыль, vanna, arra o'ynagan defektlar chiqmaydi, xudo xohlasa. Quruq, сухой, сушилка kirib chiqqan стропил. Xudo xohlasa, holatlari yaxshi. Ichilari ham chiroyli. Donali стропил. Hop, стропил amiz narxini 60 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol aloqa chiqishinglar mumkin. Telefon nomerlarimiz 91 361 02 03. Xudo xohlasa, ishingni sifatli, chiroyli qilib bitkazib beramiz.